Akami? Yo'q. Ma, брат, mana, ma, брат ga. Nima qilaman man buni? Yeysiz, aka, qo'g'irib. Gulda nima qiladi? Gulni ustiga o'tirsa bo'ladi-da, to'g'rimi? Xayr, ketyapsiz. Man mol Farosat qo'ydi qo'lga. O dada. Xo'p, xo'p dadajon, xo'p, bo'pti, xo'p. Kim? Ayami eri charos. Sinfdoshim o'rtog'i. Dada deyapman-u. Брат, bir minut. Boya gul rostlamanganmidi? Yo'q, Nigora xolamga. Charos, Hov. sizga mazza. Farosatingiz yo'qda. Abbos aka, qornim ochdi. Ovqatlangan boringlar. Nima yeysiz? Osh. Faqat osh. To'lka osh. Zo'riga boramiz, ketdik. Ha, Брат, gulni boya rostlamanga berdim. Maqsading shu gulmi? Ma, berib turing. Ma, uka, ma, sen to'yga olib borib dasturxon qo'yib yeyglar uyda o'tirib, bo'ptimi? O'g'il bolaga nima gul beryapsiz? Ber bo'lmasa. Bo'l, hayda, davay. Gulni bering. Ketaman. Ma, yo'qol. Akangiz emasmi? Farosatlarga o'xshar ekanda.